assalomu alaykum chorva baraka kanali obunachilari youtube kuzatuvchilari bugun sizlarga ikkita sotiladigan xunajinlarni narxini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'lib qo'ng'iroqcha tugmasini bosib qo'yishni unutmanglar xudo xohla nasib qilsa sizlar uchun biz xizmatdamiz zo'r zo'r yaxshi yaxshi udar, arzon har xil mollarni narxlarini ko'rsatib o'tishga harakat qilamiz hafta kuniga seshanba seshanba mol bozorda ham chiqardik yana chiqaramiz bizdan uzoqlashmanglar hamma mollarni narxlarini ko'rasizlar bugun mol o'ta arzon bo'ldi mol bozorda ham sigirlar narxlari ham oldingiga nisbatan arzon bo'lib u ham pul oldingi, yani oldingi bozorlarga nisbatan arzon bo'ldi endi yani... oladigan sharoitlar bo'ldi bugun xullas mollarimizga keladigan bo'lsak manzilni aytamiz andijon viloyati bo'st tumani yangi bo'ston rayonidan hafta kuniga seshanba ikki ming yigirma to'rtinchi yil beshinchi fevral ikkita xunajinchalarimiz bor xunajincha shu yoshiga borib qolgan sifatli variantlaridan arzon variantlaridann dehqonbob hamyonboplaridan akalar xunajinimizga keladigan bo'lsak xunajinlarni bo'ylari uh, biru o'n atrofida biru besh biru o'n metrni olib kelib oldik metrni osha tashagin yerga tegizib turib man tepadan chiqaramiz nechiga borshu biru o'n ekanda orqasi oldidan tashla oldidan biru necha sakkiz yetti shunaqa chiqyapti xullas biru beshdan balandda mana shuni o'lchab olaverasizlar yani endi bunisiga tashlaylikda olib obunachilarimiz so'raydi bo'ylari qanaqa deganlari uchun o'sha molni bo'ylari qanaqa deganlari uchun mana yani, tuyag'i ichiga kirib yotibdi mana tuyagini uchiga qo'ydikda bu biru sakkiz ikkalasi e почти bir xil biru olti taginli uchun ichkariga kirib turibdi endi mollarimizi bu molimizni ko'rsatib o'tsak xullas mollarimizga narxiga keladigan bo'lsak akalar arzon hamyonbop dastavкasini ikkalasini bitta odam olsa bitta joyga olsa ikkalasini dоstaвkasi tekin shu aytilgan narxni ichida bo'ladi yakka yakkaoda olgan odamlarga dostavкаlari kelishgan holda yarim undan yarim bundan qilasizlarmi o'zinglar xohlagandaqa kelishib olasizlar narxiga keladigan bo'lsak mana bu xunajinchamizni sifati ham sifatli buni yani oldi past orqa baland bir narsa emas средний o'rta holatda o'rtacha va orqalari ham bo'ladi yaxshi yomon ham emas bu qoramiz yon yonboshidan bunday qilib ko'rsatibd bu tarafdan quyosh tushyapti chiroyli chiqyapti bu tarafdan mana ka bemalol ko'ring qoraga nechi pul aytamiz olti million to'rt yuz olti million to'rt yuza kamaytiraylikmi olti million to'rt yuz to'xtabt olti million to'rt yuz emas olti million ikki yuz deyaylik olti million to'rt yuz bo'lsa dastavkasi ichida kami bor olti million ikki yuz qilsak dastavkasi kelishgan hold o'zi boshida aytildi доstaвка kelish si kelishgan xullas olti million ikki yuz ming dostavkasi kelishiladi yoshlari shu o'n o'n bir oylik atrofida olti million ikki yuz ming so'm kami bor olti yarim yetti uh, bir narsa deyilmaydi yengil yopishtirib aytamiz keyingisiga keladigan bo'lsak bo'yni oqiga deb turib narxi mumolni mo ajratib olaverasizlar bunisi ham bo'ladigan narsa dadil нормальный narsa olib boqib sigir qilaman deganlar uchun orqalarini ham b sifatini ham ko'rsat sifati ham sifat, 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 sifat. orqa taraflari ham to'rtburchak unaqa hangi qang'ir qongir emas boqaman deganlar uchun boqiladigan Silyos hamma narsalarni yeydi uzunliklari ham uzun, uzun olib boqqan odam baraka topadi bunisini narxichi olti million yety olti million yetti 6 yetti 700, yuzemas 700, olti million olti yuz qilsak jup bo'ladi bu oltmish ikkiyu 66 olti 700 900 yuz to'qqiz yuz emas jup bo'lsin hamma narsa <imit> jupi bilan bo'lsa to'g'ri oltmish olti olti million olti yuz ming so'm dostavkasi kelishgan holda kami bor gibboka? Gibboka osa, 62 ikkiga jupiga olsa xullas oltmish ikki bilan oltmish olti narx aytilyapti jupiga jupiga olgan odamga dostavkasi tekin xudo xohlasa yana bir <laughs> marta aytamiz manzilni andijon viloyati bo'st tumani Yangi yangibo'ston rayonidan aloqaga chiqaverasizlar ekrandagi nomerlarga Nargi mol bozorlarda ham ko'rishni <laughs> esdan chiqarmanglar <laughs>